Assalomu alaykum aziz muxlis. Bugun Putin boshchiligida yana bir davlat taqdiri hal bo'ladi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin bugun 23 noyabr kuni kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkiloti kollektiv xavfsizlik kengashining navbatdagi sessiyasida ishtirok etish uchun Yerevanga boradi. Summitda Armaniston bosh vaziri Nikol Pashinyan, Belarus prezidenti Aleksandr Lukashenko, Qirg'iziston prezidenti Sadir Japarov va Tojikiston prezidenti Emomali Rahmon ishtirok etishi kutilmoqda. Qozog'iston rahbari Qosim-Jomart To'qayevning ishtiroki haqida hozircha ma'lumot yo'q. 20 noyabr kuni mamlakatda navbatdan tashqari prezidentlik saylovi bo'lib o'tdi. To'qayev 80%dan ortiq ovozni qo'lga kiritdi. Uning inauguratsiyasi 26 noyabrda belgilangan. Kreml matbuot xizmati avvalroq xabar qilganidek, Yerevanda tashkilotdagi hamkorlik asosiy yo'nalishlari dolzarb xalqaro va mintaqaviy muammolar ko'rib chiqiladi. Bundan tashqari Putin Pashinyan bilan uchrashadi. Rossiya Federatsiyasi prezidenti matbuot kotibi Dmitriy Peskov Putin Lukashenko bilan suhbatlash imkoniyatiga ega bo'lishini ta'kidladi. Summit boshlanishidan avval mudofaa vazirlari kengashi, tashqi ishlar vazirlari xavfsizlik kengashlari kotiblari komitasining qo'shma majlisi bo'lib o'tadi. Ushbu tadbirlar ishtirokchilari kollektiv xavfsizlik mintaqalaridagi harbiy siyosiy vaziyatni muhokama qilish kutilmoqda. Shuningdek, kun tartibida tashqi siyosat, harbiy va antiterror hamkorlik, kollektiv xavfsizlik tizimini mustahkamlash va yanada rivojlantirish masalasi kiritiladi.